Salom do'stlar, yana sizlar bilan o'sha Azatuz. Bugun biz lekin Knockout o'yinini o'ynab ko'ramiz ukam bilan. Qani unda ketdik. Go, men Aka, tushib ketdingizmi? Sen hali tepadamisan? Ha. O'yinni men unda pichvor mana qarab borib ko'raman. Shu yerdan Yutdim menimcha. Bilmayman, hozir o'yinni boshlaydi. Voy, yutganimdan hammasi chiqar. Hozirchaga hech qancha. Uchtasi qolibdi-da. Sen ham chiqar? Ha, meni ham bittasi. Solid nimadir ismli ham bo'ldi. Bo'ldi. Zang zang. Shuni olsalaring Rainbow deb keladi. Qani unda keyingi Color Block. Aka. Qaysi biriga? Aka, plyusga boring, aka, plyusga. Aka, bitta zangga boradi. Rangami? Ha. Ha. Ha, bo'ldi, narga. Nima bo'ldi? Ha, yutqazib qo'ydik. Zangga bor qiladi. Kim boshqalar o'z qiladi. O'sha uchun bu rejimni ukam o'ynab ko'rgan ekan. Men hali birinchi marta o'ynashim. Picha o'ynab boshlarda 3-o'rindaman men. Menchi aka, sen birinchi o'rnaganman. Hozir endi klassik. Klassik har doimgidek. Oson. Va mana shunga qarab atak o'tardik. Yo'q. Hozirchaga hech kim yo'q. Va mana bunga qarab asta tarsak bizga uchib keladiganlar ne bo'ladi? Bu bittasi yiqildi. Mana shunga qarab ikkalasiga qarab ham yiqitamiz. Va shuni ham hozir men ham chiqib ketdim. Sen ham chiqdingmi? Sen meni tarib chiqib ketding. Sen hali o'yindasan-ku? Yo'q, chiqib ketdim-ku. Yo'q, o'yinda bo'lsam kerak, bilmasam. Oxirida ha, sen men yutgandim. Sen hali o'yinda. Men o'yinda edim. Ha, o'yindasan. Hali o'yinda ekansan. Bunda omad senga ishonaman. Orqaga boramiz va sen yutding. 3-o'rin bo'lganimga bo'ldi oldim. Endi yana boshlaymiz. 1-o'rinni olmanda. Spinni ham aylantira olaman. Mana X bosarib 150 berdi. Boyagi portal joy. Men portal kiraychi. İşte chiqasiz. Ay, men tushib ketdim bittasi. Bittasi. Shu yerda astagina shu qarab borsak, orqadan ham qolyaptik. Bo'ldi, baribir yaxshi. Hammasi menga picha otsa, men nari qarab astagina bora olaman. Oh, yes. Mana qarab endi o'tib olishim kerak. Yaxshi ahvolda. Ya, aka, sal qoldi. O'sha qarab uchib boramiz. Kerak. Ana to'g'ri oyda aytga borsak. Men ham yo'qolib ketdim. 2 kishi qoldi. Afkdim lekin ular yurmaydi. Va yo'q. Afkding yana bu hech qancha qimirlamay o'yinga ham chiqmaysiz. O'yinga chiqmasam faqat shu to'qotib turish. Va bu yerdan ham massa o'tib olamiz. Klassik ekan yana. Mana bunga qarab hujumga bronzali yanaqa kiyimli o'shanga. Men bittasini yiqitdim, sen seni ham bo'lmasa tarvormi? Senmiding? Bu oxirida qoldim. Shu yerda like va obuna bo'lish esdan chiqmasin. Va bu yerda yer tanlash xohlagan tanlash va polar portal. Mayli, unga Robuxim yetmaydi ekan. Yana klassik. Va bu yerdan hanimga qarab hujumga va bitta otib qilsam bo'ldi. Va bu yerdan ham o'tdik. Ana shunga qarab astagina uchamiz. Bu yerdan sal yiqilib tushishimga. Mana shu yerga qarab 3-darajali bilan o'tsam, sen ham o'zing yiqilib tushibsan. Va bu tasklarni qo'yishlarni ham olamiz. Bu yerdan Sakrab olsak hozir. Bo'ladi. Bu yerdan ham tez o'tib olamiz. Lekin qiyin ekan lekin. Bu Eng oxiri. boyagindek. Qani ko'raychi, o'ta olamanmikan? Bu yerdan shunday. Hey. Yana qaytadan yana bir ikki va baribir yetolmadim. Qani yana bitta boshlaymiz. 4, 3, 2, 1. Color block. Endi rangli. Yellow. Boya men bilmasam bilmay qilib tushdim. Sariqqa qarab endi o'tamiz. Uy, yiqilmaydi. Yiqilmay. Ozginaginacha. Va Ay, men ham tushib ketdimman. Tushib ketding. Yo'q, sen hali o'yinda ekansan. Sen o'yinma. Ha, olti rang. Olti rang. Olti rang. Mana bu Aka, qaysiga? Bunaqaga. Oqqa o'tamiz. Asta qilamiz. Aka, ani pingvin tushirib yuboring. Men buyoqdan yuraman. Va turgan joyimizga boramiz. U orqaga Mana bunga qaytadi. qarab Asta yurdim. Yo'q, yiqilmadi. Yes. U orqaga qochadi. Yo oldinga. Endi tez sariqqa qarab borib olishimiz kerak. Borolmaydi. Yo'q, bordi. Voy, yutib oldi. Faqat uchalamiz qolganmiz ekan. Red. Red. Qizilga. Men ham Otin, borolmaydi. yugur. Ay, aka, Ikkalamiz ham birga chiqib ketdik. Voy, mayli. Boyaga Solid Wolf 45. Men ham Ben bittasi mana bularni ham chiqib ko'rib chiqaylikchi. Va eng qimmati buning 850 ekan. Va buni ochdik. Bu trigger narsa chiqdi. O'shani qo'ya olamiz. Aka, Keyin bunaqa o'yinni qo'yiladi. pufakkalarga qo'ymang, aka. Ha, Otar ekan, otar ekan. Otar ekan. Men ham birinchi marta yurdim. Ichiga qarab o'tamiz. Ikkinchi raund. Va Shu tushib ketdi. Men kimnidir O'rtadan ham tushirdim. asta asta yuraman. O'rtasidan o'tib ketaydi. Ha, ana bola. Oxirida Aa. qo'ydim, sen Men ham. yutqazibsan. Ha, Mana suv tushib ketayotgan bo'lsa, shuni ichiga qarab o'ta olaman. Oldimda tur. Haliyam uchib kelmabdi. Kichkina asta qarab tashlay. Shu yerdan yiqilib tushmaydi. Yes. Bu yerdan ham Bu yoqda turing ekan, u orqaga yurishi ham mumkin. Mana nima bo'lar. O'sha sal yaxshi o'ynaydi ekan. Aka, bekor qildi. Ha, tushib ketadi. Yo'q. Hammasi. Hammasiga tashlansa kerak. Ana. Ana. Ay, aka. Tushdingiz. Va endi bu xonim ikkalasidan qaysi biri yutadi ekan? Sen shu yerda turib turaversang, tepaga qarab chiqaman. Va ana chiqib oldim. Uchinchi o'rinman yana. Yana o'tib ko'raylikchi. Vaqt tugaguncha va Klassik. Xo'p, mana endi dinozavrga aylandi. Ana men qizilman. Qizilmi? Sening skining ham zo'r ekan. Yangi Va bu ochgan. yerdan ham o'tib olamiz. Shu yerda yutsak bo'ldi. Obuna va like bosib qo'yinglar. Ay, tushib ketdim aka. Har bir obuna va layklaring biz uchun ko'proq video chiqishga harakat bo'ladi. Sizlarga tekin ko'p bitta oddiy obuna bo'lish. Ay, aka, tushib ketdim. Baribir hammasi birgalikda qilib tushdi. Oxirida baribir kimdir yutdi. Va davay, va shu yerda hammaga xayr do'stlar, biz bugungi video tugatdik.